Bugungi dasturimizda 135 tub ko'knor yetishtirayotgan onaxon ma'lum bo'ldi. Uy olib berishni va'da qilgan hojatbaror firibgar bo'lib chiqdi. Katta miqdordagi tamaki mahsulotlari aylanmasiga chek qo'yildi. Hushyorlikni yo'qotish o'limga olib keldi. Andijonda giyohvandlik vositalariga qarshi tezkor tadbir o'tkazildi. Tungi soat 12:35larda Farg'ona viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasiga Farg'ona shahrida sodir etilgan avtohalokat xabari kelib tushgan. Olingan xabar asosida voqea joyiga yetib borlar ekan, yo'l harakati xavfsizligi qoidasiga bepisand qarab yo'lda shoshma-shosharlikka yo'l qo'yishgan Damas va Cobalt achinarli ko'rinishga kelgan. Uning haydovchilari Damas ichida bo'lgan bir nafar yo'lovchi achinarli holatda edi. Farg'ona shahrining Sanoat hamda Sharof Rashidov chorrahalari kesishmasida Damas avtomobili hamda Cobalt avtomobillari o'rtasida to'qnashuv sodir bo'lgan. Natijada Damas avtomobil haydovchisi hamda yo'lovchisi tan jarohati olib, shoshilinch tez tibbiy yordamga murojaat qilgan. Ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramasdan Damas avtomobil yo'lovchisi kasalxonada vafot etgan. Hozirda tezkor tergov guruhi hamda mutasaddi xodimlar bilan birgalikda voqea tafsilotlari o'rganilmoqda. Vaqt qadrli ne'mat. Ammo inson hayoti undan-da qadrliroq ekani hech kimga sir emas. Temir otga mingach, hushyorlik talabini yo'qotgan har ikki haydovchidagi shoshma-shosharlik oqibatini ko'rib turibsiz. Tun qorong'usida qaysidir manzil tomon otlanganlarning rul boshqaruvida yo'qotilgan hushyorligi, keltirilgan tashvishlar boshqalarga saboq bo'lishini istardik. Ayni vaqtda holat yuzasidan qonun ustuvorligini ta'minlash choralari ko'rilmoqda. Qirg'iziston Respublikasidan kontrabanda yo'li bilan o'tkazilgan kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini sotish bilan shug'ullangan jinoiy guruh faoliyatiga chek qo'yildi. Olingan ma'lumotlarga ko'ra, 1988 va 1991 yillarda tug'ilgan muqaddam sudlangan aka-uka tomonidan ikki nafar qarindoshini jalb etgan holda kishiga vaqtinchalik sarxushlik bag'ishlaydigan kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari savdosi yo'lga qo'yilgan. Dastlab viloyat markazidagi Navoiy shoh ko'chasida o'tkazilgan tezkor tadbirda 1997 yilda tug'ilgan muqaddam sudlangan shaxs boshqaruvidagi Nexia 3 rusumli avtomashina to'xtatilib tekshirilganda, uning salon qismida 70 dona trafikamid kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari borligi aniqlanib, protsessual tartibda rasmiylashtirib olindi. So'ngra uning ko'rsatmasi asosida jinoiy guruhning boshqa bir a'zosi muqaddam 3 marotaba sudlangan. 1983 yilda tug'ilgan ayolning yashash xonadonidan tarkibida psixotrop moddalar turkumiga kiruvchi kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari tegishli tartibda hujjatlashtirib olindi. Bundan tashqari, jinoiy guruh yetakchilari bo'lgan aka-ukaning mahalliy aholi orasida Elektrosvet ko'chasi deya ataluvchi Haydarov ko'chasida joylashgan yashash xonadonlarida va shaharning Amir Temur ko'chasida joylashgan ularga tegishli 3X tungi klubida va avtomashinalar yuvish shoxobchasida ham tintuv tergov harakatlari o'tkazildi. Natijada kelgusida sotish uchun saqlab kelinayotgan umumiy qiymati 103 million so'mlik 3000 dona Tropicamid, Regapen, Lirika nomli kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari, beta tayoqlari, o'tkir tig'li jism aloqa vositalari, katta miqdordagi pul mablag'lari, hisob-kitob daftarlari, garov sifatida qoldirib ketilgan haydovchilik guvohnomasi, diplom, nikoh tuzilgani haqida guvohnoma, fuqarolik pasportlari aniqlanib, protsessual tartibda rasmiylashtirib olindi. O'tkazilgan tezkor tadbirlar natijasida jinoiy guruhning 5 nafar a'zosiga va ularning noqonuniy faoliyatlariga aloqadorlikda gumon etilgan 4 nafar fuqaroga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi qo'llanildi. Bundan tashqari, Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari savdosiga qarshi o'tkazilgan boshqa bir tezkor tadbirda esa Andijon shahrida yashovchi 1986 yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvidagi Cobalt avtomashinasi shaharning Do'stlik mahalla fuqarolar yig'inida to'xtatilib tekshirilganda, unda 2296 dona Lirika, 1598 dona Tropicamid va 337 dona Regapen dori vositalari borligi aniqlanib, o'rnatilgan tartibda olib qo'yildi. Bu kabi tadbirlardan yana biri Oltinko'l tumanida o'tkazilib, unda Namangan Andijon yo'nalishida harakatlanib kelayotgan Lacetti avtomashinasida 4032 dona Regapen hamda 971 dona Tropicamid kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari borligi aniqlandi. Ma'lum bo'lishicha, Oltinko'l tumanida yashovchi 1984 yilda tug'ilgan va Andijon shahrida istiqomat qiluvchi 1995 yilda tug'ilgan fuqaro ushbu dori vositalarini Andijon shahrida sotishni rejalashtirgan. Hozirda barcha holatlar yuzasidan jinoyat Kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.
Buni o'zingiz ekkanmisiz, momo? O'zim ekkanman. Bu nima bu? Vitalimga uchun. Onaxonning faxrlanib ta'kidlayotgan bu o'simlik aslida insonlar hayotini izdan chiqaruvchi giyohvandlik vositasi. Afsuski, uning rangin gullari ortida zahri qotil yashiringan bo'lib, unga qarshi kurashish butun dunyo muammosi hisoblanadi. Biroq onaxon bunga beparvo. Qoradori 2022 tezkor profilaktik tadbirlar jarayonida Qashqadaryo viloyati Kitob tumanining Hamid Olimjon mahallasidagi xonadonlardan biri 135 tup ko'knori o'simligi parvarishlab kelinayotgani ma'lum bo'ldi. Bizga kelib tushgan ma'lumot asosida Kitob tumani Hamid Olimjon mahallasi Beruniy ko'chasida yashovchi 52 yilda tug'ilgan fuqaro SN'ning yashash xonadoni ko'zdan kechirilganda 135 tup shubhali yashil rangli o'simlik yetishtirib kelayotganligi aniqlandi va kelgusida ushbu surishtiruv jarayonida ushbu o'simlik ko'knori giyohvandlik o'simligi ekanligi ma'lum bo'ldi. Tadbir davomida onaxon qilmishining jinoyat ekanligini anglagan holda o'simliklar rasmiylashtirilayotgan olib qolishga ham harakat qildi. Buni esa sog'lig'i bilan yuzaga kelgan muammosiga bog'lash ko'rindi. Men tuttagana nima ekkanman? Nechta chiqdi? Aha. Men o'zim sanab olib bilmayman nechta sanagan. Qalamda turmaydi mana. Bola jonim, men sog'lig'im uchun ekkanman. Men iste'mol qilay shuni. Hiç olmazsa tuttakine birip gideyim dedi mamanya. Uzun istemiyoruz için mi? Ha, uzun için. Manya bittası ayıttı ki şu doğru dedi. Kim ayıttı? Aynı bittası ayıttı da aynı. Tanışın, tanışın. Tanışın. Dükkan hem bu manayam. Çok bana ettim mamanya biriyle kardeşim. Benim tuttakine iki ay dedi. Aha. Ben kışımın hani yutalama. Ne işte oruç kadardız falan? Ben sana gelmiyor bana. Şuna sep yorganız, bilmez. Ben için arsana sep yordum. Ben şu kuknarı da. Kuknarı doğru dediniz sizge. Digay yok lan, geçtim hadi. 135 tup. Albatta bu kam ko'rsatkich emas tabiiyki. Og'uning oldi olinmaganida balki u o'zining qabih yuzini ko'rsatgan, keyingi pushaymondan foyda bo'lmagan bo'lardi. Ajablanarlisi, onaxonning bu yoshda shunday ishga qo'l urgani na uning farzandlarini, bana qo'ni-qo'shnilarini xavotirga solmadi. Ayni paytda holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Farg'ona shahrida istiqomat qiluvchi ayol bir necha yildan buyon yolg'iz farzandi bilan shaharning hali u hali bu joyiga ko'chib tinkasi qurigach, yemay, ichmay kichikkina bo'lsa-da xotirjam yashashi uchun uy sotib olish istagida mablag' yig'di. Yaqinlari ko'magi bilan 6000 AQSh dollari jamg'argach, boshpana qidira boshlaydi. Ana shu vaqtda uning qarshisidan o'zini yuqori lavozimda ishlovchi vallomat qilib ko'rsatib, zabardast bir erkak chiqadi. Shahar hokimligida ishlovchi tanishlarim bor, yolg'iz ayollar uchun ajratiladigan ko'p qavatli ulardan xonadon olib berish imkoniga egaman. Uzoq kutmaysiz, har borsa bir oy muddatda ishingiz hal bo'ladi degan va'dalar ayolni xayolini olib, uning qo'llariga talab qilingan 6000 dollardan 4750 AQSh dollarini tutib ham qo'yadi. Shahar hokimiyatiga tanishlar orqali uy joy masalasida yordam beraman deb. Shu 6000 AQSh dollarini bersang, hal qilib beraman deb. Aytilgan vaqt kelib o'tib ham ulgurubdiki, na uy va na puldan darak bo'lmaydi. Endi gumonlanuvchi pullarni qolganini olgach, ish bitishini va'da qiladi. Murojaat egasi esa vaqt o'tib berilayotgan va'dalar shunchaki safsata ekanini anglab, huquqni muhofaza qiluvchi idoralar ko'magiga suyangan. Davlat xavfsizlik xizmati hamda Bosh prokuratura huzuridagi departament xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda gumonlanuvchi qo'lga olingan. U olgan pullarni o'zi ehtiyojiga ishlatib olgan. Hozirda qilgan ishini chekingina pushaymon. Ma'lum bo'lishicha, yuqorida o'zini qo'li uzun, xotami toy qilib ko'rsatgan shaxs aslida viloyatdagi umumiy o'rta ta'lim maktablaridan birining xodimi bo'lib chiqmoqda. Yuqorida berilgan va'dalar esa ariza muallifining qo'lidagi dollarlarni olish uchun o'ylab topilgan uydirma ekani huquqni muhofaza qiluvchi idoralar tomonidan berilgan ma'lumotlarda qayd etilmoqda. Hokimiyatda ishlaydigan birda qanchasiz bo'lgan bermoqchi edi? Qanchasiz bo'lgan? O'sha ishonch egasi maqsadda shuni qilganman. O'zi pullar nima qilasiz? Pullarni qaytarib beraman degansiz. To'liq qoplab beraman. Qilgan ishlarim shuni. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddasi tartibida jinoyat ishi qo'zg'atilgan mazkur holat ayni vaqtda qonunlar doirasida o'rganilyapti. Olib borilayotgan tergov va surishtiruvlardan so'ng uning ortidagi boshqa haqiqatlar albatta oshkor bo'ladi. Nav
Navoiy shahrida transport vositalari oynalari suni ruxsatsiz o'zgartirgan, ya'ni qoraytirgan qoida buzar haydovchilarni aniqlash yuzasidan reyd tadbirlari o'tkazildi. Shahar hududidagi Islom Karimov ko'chasida harakatlanib kelayotgan Malibu rusumli avtomashina to'xtatib tekshirilganida, old yon oynalarini ruxsatsiz qoraytirib olganligi uchun transport vositasi vaqtincha jarimadan qo'yilib, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi 126-chi moddasi bo'yicha. Navbatdagi mashina egasi ham yuqoridagi kabi qoidabuzarlikni sodir etgani aniqlandi. Reyd tadbirlari davomida o'z qoidabuzarligini tushunib yetib, ruxsatsiz qilingan tonirovka plyonkalarini olib tashlagan haydovchilar ham topildi. Ammo o'z boshimchalik bilan davlat raqam belgilarini o'zgartirishga qo'l urgan kimsalar ham topildi. Oliftalik, foto va video qayd etish moslamalariga tushmaslik yoxud boshqa maqsadlarni ko'zlagan ayrim fuqarolar mazkur xatti-harakatlari bilan javobgarlikdan qochib qutula olishmadi. Qoidabuzar haydovchilarga nisbatan shu joyning o'zida tegishli tartibda ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilib, transport vositalari vaqtincha saqlash maydoniga qo'yildi. O'z navbatida tadbir davomida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 12 aprel kunidagi yo'l harakati qoidalarini tasdiqlash to'g'risidagi 172 sonli qarori yuzasidan tushuntirish ishlari olib borildi. Piyodalar bilan profilaktik suhbat o'tkazilib, o'zi va o'zgalar hayotini xavf ostiga qo'ymasliklari uqtirildi. Toshkent bojxona boshqarmasi kontrabandaga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan huquqni muhofaza qiluvchi boshqa idoralar vakillari bilan hamkorlikda tamaki mahsulotlarining noqonuniy aylanmasiga qarshi tezkor tadbir o'tkazildi. Poytaxtimizning Bektemir tumanida avvaldan kuzatuvga olingan shaxs boshqaruvidagi Isuzu rusumli transport vositasi to'xtatilib, belgilangan tartibda ko'zdan kechirildi. Natijada transport vositasining yukxonasida yuklar orasida 4 turdagi 32500 qutta tamaki mahsulotlari yashirilgani fosh bo'ldi. Xorijda ishlab chiqarilgan, ammo raqamli markirovka kodlari bo'lmagan mazkur tamaki mahsulotlarining umumiy qiymati 425 million so'mni tashkil qilmoqda. Toshkent viloyati bojxona boshqarmasi tezkor xodimlari ham aynan shunday holatni fosh qilishdi. Ohangaron tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirda kuzatuvga olingan shaxs boshqaruvidagi yuk avtotransport vositasi to'xtatilib, xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Natijada ushbu avtoulov yukxonasida ham boshqa tovarlar ostiga 18 ming qutta tamaki mahsulotlari yashirilganligi fosh qilindi. Xorijda ishlab chiqarilgan, ammo raqamli markirovka kodlari bo'lmagan mazkur tamaki mahsulotlarining umumiy qiymati 216 million so'mni tashkil qilmoqda. Qashqadaryo viloyati bojxona va ichki ishlar idoralarining hamkorlikdagi tezkor tadbirida Qarshi tumanida kuzatuvga olingan shaxs boshqaruvidagi Nexia 3 avtotransport vositasi to'xtatilib ko'zdan kechirildi. Natijada avtomashina yukxonasida chet elda ishlab chiqarilgan, ammo bojxona rasmiylashtiruvini tasdiqlovchi hujjatlari bo'lmagan, qiymati salkam 34 million so'mlik 1780 quti tamaki mahsulotlari borligi aniqlandi. Raqamlarga ko'ra, joriy yilning o'tgan 5 oy davomida respublikamiz bojxonachilari tomonidan aniqlangan 151 ta qonunbuzarlik holatlarida qiymati 3.8 milliard so'mdan ziyod bo'lgan salkam 378 ming qutta tamaki mahsulotlarining noqonuniy aylanmasiga chek qo'yilgan. Hozirda ushbu holatlar yuzasidan bojxona organlari tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari davom ettirilmoqda.